Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan men Muhammadjon Tojimatov. Bu videomiz hozir Farg'ona viloyat Quvvat tumanida olinyapti. Ya'ni Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachang biznesi bilan shug'ullanamiz, yaqinda boshlaganman. O'tgan safar ham video chiqargandim, shu joylashtirganimda bu yerga 26 may kuni joylashtirganmiz. Xo'p. 27 kuncha bo'lib qoldi, shu bir oy yaqinlashib qoldi. Yana 45 kun bo'lganda bunga somonini olib tashlab turib, ustiga dabavka qilamiz, ya'ni go'ng dabavka qilamiz. Mana hali bir oy bo'lgan yo'q, hozir uji bular tuxum qo'ygan. Mana ustiga shu ko'rsatib o'taman, chuvachanglarni. Ana dostlar, chuvachanglar ishlab yotishibdi. Bularga shu ikki mahal hozir yozgi kunda suv sepiladi, bo'ldi. Boshqa ish narsa qilinmaydi. Mana o'sha tuxumlari ham ko'rinyapti shekilli menimcha. Mana. Mana tuxumlari. Bu bitta chuvachang haftada bitta tuxum qo'yadi, ya'ni u tuxumda ichidan shu 7 tadan 30 tagacha chuvachang chiqadi, ya'ni o'shangacha rivojlanadi 7 tadan 30 tagacha. Endi bu sharoitga qara, misol uchun joy yaxshi, vaqtida suv sepilgan bo'lsa, go'ng yaxshi bo'lsa, misol uchun ko'proq o'sha chiqadi, chuvachang rivojlanadi. Agar sharoit yaxshi bo'lmasa, shu ozroq chuvachang, ya'ni rivojlanadi. Bu joyimiz 2 kvadrat chuvachangga joylashtirilgan. Ya'ni bu 4 oyda tayyor bo'ladi, ya'ni 4 oyda daromadga kirsa bo'ladi. Ya'ni 4 oyda mana birinchi tashalgan gun 20 santimetr, 45 kundan keyin yana 10 santimetr tashaladi. Ya'ni undan keyin 15 kundan keyin yana 10 santimetr shuna bo'lib ketaveradi. Ya'ni 4 oy ichida 4 oy tashaladi. Ya'ni 10 kunda borib, 1 haftada ya'ni 10 santimetr tashaladi. Uji chuvachang ko'payadi bu yerda, ya'ni tez yeb tugatishadi go'ngda. Uji 4 oyda chuvachang ko'payadi, tagida biyagomis ham tayyor bo'ladi. Ya'ni biyagomis ham foydali tomonlari tez yetishtirib beradi, ya'ni hosildorligi yaxshi bo'ladi. Misol uchun mevaga solsa ham bo'ladi yoki polizek ekinlarga solsa ham bo'ladi. Ya'ni oddiy go'ngga nisbatan 10 baravar shu tezlashtirib yetishtirib beradi. Ya'ni eng asosiysi bu ximikat bo'lmaydi hozirda, ya'ni ximikat bilan yetishtirilyapti ko'p narsalar, meva chevalar. Bunda tabiiy bo'ladi. Agarda shu videomiz yoqqan bo'lsa, like, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, bizdan uzoqlashmang.